Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Oilada to'ng'ich farzandman. 5ta singlim bor. Yolg'iz o'g'il bo'lganim uchunmi, maktabni bitirishim bilan ota-onam uylantirish taraddudiga tushdi. Uylantiraylik, birorta yoqtirgan qizing bo'lsa ayt, dedi onam. Birorta kasbning boshini tutay, hech bo'lmasa hunar o'rganay. Oila o'yinchoq emas-ku. Singillarimni uzataylik. Mening ham yordamim tegsin, dedim qarshilik qilib. Albatta bu gapim ularga ma'qul keldi. O'qishga kirmaganim uchun o'zimizdan ish topishga qiynaldim. Uydagilarning ruxsati bilan poytaxtga yo'l oldim. U yerda 4 yil ham hunarmandlikni o'rgandim, ham ishladim. Albatta ro'zg'orga ham foydam tega boshladi. Aslida otam haydovchi, onam tadbirkorligi uchun pulga muhtojligimiz ham yo'q edi. Lekin har bir ota-ona uchun farzandining topgani qadrli bo'lgani kabi menikilarning ham quvonchi ichiga sig'masdi. Hunarmandchilikni yaxshi o'zlashtirganimdan keyin uyga qaytdim. Bo'ldi. Shuncha ishlading, kasbga ega bo'lding. Endi uylantiramiz, dedi onam. Yana rad etdim. Chunki endigina bitta singlimni uzatgandik. Ikkinchisi uyda edi. Singillarimni uzataylik. Men hali yoshman-ku. Ota-onam yana rayimni qaytarishmadi. Bu orada otam ishdan bo'shadi. Daromadimizni yaxshilash maqsadida oilaviy tadbirkorlik boshladik. Afsuski, boshimizda qora bulutlar aylana boshlaganini bilmagan ekanmiz. Tadbirkorlik shunday narsa ekanki, seni yo shoh, yo gado qilarkan. Biz xuddi jarlik tomonga ketayotganga o'xshardik. Ishimiz orqaga ketdi. Shaharda yashab turgan uyimizni sotib, chetroqdan ko'p qavatli uylardan olishga majbur bo'ldik. To'g'ri, olgan uyimiz ko'p qavatli bo'lsa-da, 5 xonali, keng edi. Ammo hovlida yashab yurgan odamlarning ko'nikish qiyin bo'larkan. Ota-onam tugul, biz farzandlar ham dunyoga sig'mayotgandek bo'lardik. Endi seni uylantiraylik. Sen tengilar uyli joyli, bola-chaqali bo'lishdi. Ko'rib yuribman. Ba'zilarining farzandlari bog'cha, hatto maktabga ham bora boshlashdi, dedi onam yana kuyunib. Mening esa bu gaplarni eshitgim ham kelmasdi. Sababi shuncha ko'ngilsizlik va kasot bo'lganimizning ta'siridan chiqa olmay yurgandim. Buning ustiga yana 4 singlim uyda, birin-ketin bo'y yetib turgandi. Oyi, singillarimni chiqarib olaylik, dedim tushuntirishga urinib. So'ng uydagilarga ko'proq yordamim tegishini istab, chetga ishlagani jo'nadim. Yaxshi daromad qilib qaytdim ham. Ikkinchi singlimni ham uzatdik. Ammo biri allaqachon bolasi bilan ajrashib kelgandi. Mening yoshim esa 30dan oshgan. Shuning uchunmi, hamma qarindoshlar to'planganda amakim gap boshladi. Endi navbat sizniki, kuyov bola. Uylanmasangiz bo'lmaydi. Odamlar ham gap qiladi. Bittagina o'g'il bo'lsang, nega uylanmayapti? Bir gapi bormikan deyishadi. Shunaqa gaplarga qolishni istaysanmi yo? Men yo'q degandek bosh qimirlatdim. Bu roziligimning ham ishorasi bo'ldi go'yo. Chunki endi bundan boshqa ilojim ham qolmagan. Ular qishloqdan bir qiz topib ham qo'yishgan ekan. Senga o'qituvchi qizni topib qo'ydik, deyishdi maqtab. O'sha kundan boshlab uyimizda faqat o'sha qiz haqida gapirila boshladi. Eshitaversang, yoqtirmagan qo'shig'inga ham quloqing o'rganib qolganidek, meni ham o'sha qiz bilan qandaydir ishda bog'layotgandi. So'ng bizni unashtirishdi. Men allaqachon shaharda o'z kasbim bo'yicha faoliyat yurita boshlagandim. Kunlarning birida o'sha taqdirimiz bog'langan qizga qo'ng'iroq qildim. Vaqtingiz bo'lsa shaharga kelsangiz, uchrashsak, bir-birimizni yaqindan bilsak degandim. U ham rozi bo'ldi. Uchrashdik. Juda uyatchan qiz ekan. Ancha gaplashdik. Oxiri yuragimdagilarni so'radim. Siz domda yashay olasizmi? Ha, talabaligimda yashaganman, dedi u yerga qarab. Mening 5ta singlim bor. Ularning ko'ngliga yo'l topib chiqishib ketarmikansiz? Beixtiyor xavotirimni yana tilimga ko'chirdim. O'zimiz ham uyda 5 qiz edik. Men kenjasiman. Nega chiqishmas ekanman? Ochig'i, uning gaplari ko'nglimni ko'tardi. Uni ham xushnud qilish uchun qo'shib qo'ydim. Ammo xavotir olmang. Domda yashaganimiz bilan uyimiz 5 xonali, hammaning o'z xonasi bor.
bemalol yashaysiz. Shu bilan to'yimiz ham bo'ldi. Biz baxtli edik. Ota-onam topgan kelin rostdan ham ko'nglimga yo'l topa olgandi. Voy, mana bu nima? Dedi bir kuni u menga. Uning yotoqxonamizdan topib olgan narsasi meni ham ajablantirdi. Jimitdek tuguncha, ichida alla nimalar. Uyda keldi-ketdi ko'p bo'lyapti. Birortasiniki bo'lsa kerak, dedim uning yuragiga g'ulg'ula solmaslik uchun. O'zim ham bu narsalarga u qadar ishonmaganim uchun parvo qilmaslikka urindim. Lekin dilimning bir cheti g'ashlandi. Bir hafta o'tib, bu hol yana takrorlandi. Tashlavor, dedim ko'rishni ham istamay. Qayoqdan paydo bo'lyapti bunaqa narsalar? 15 kun o'tib yana shu ahvol. To'g'risi, erkak boshim bilan mayda chuydalarga aralashgim kelmadi. Eb bilmadim. Ammo o'shanda noto'g'ri qilgan ekanman. Sababi, 2 kun o'tib, hali ishga yetib bormasimdan rafiqam qo'ng'iroq qildi. Tez yetib keling, keling tezroq. Uning ovozidagi qo'rquvmi, mungmi, dardmi qalbimni larzaga soldi. Qanday uyga kelganimni bilmayman. Eshikdan kirishim bilan u bo'ynimga osilib oldi. Tinimsiz yig'laydi. Hushi, xayoli joyida emas. Telbaga o'xshardi u. Nahot shunaqa qizga uylandim. Yashin tezligida miyamdan o'tgan bu fikr yuragimni tilib o'tdi. Darrov shifoxonaga olib bordim. Ota-onasini chaqirdik. Hamma qo'rqib qolgandi. Ayolingiz soppa-sog', dedi shifokor. Ammo holatni tushuntirib bera olmayman. Bu gapni shifokor sifatida sizga aytsam kulgili tuyular. Ammo oddiy inson sifatida balki bularning hammasi eskichadandir. Shifokorning shunday deyishini aslo kutmagandim. Tashvishlanib qolgan qaynog'alarim ayolimni o'qitishga olib ketishdi. Shukurki, vaqt o'tib u o'ziga keldi. Xonadonimizga qaytdi. Yana havas qilgulik darajada baxtli edik. Afsuski, yana biz yashaydigan xonadan turli narsalar chiqa boshladi. Bu ham yetmagandek, xotinim, unimni ko'rmadingizmi? Bunimni ko'rmadingizmi deydigan bo'ldi. Sening narsangni men nima qilaman? Deyman ajablanib. Yana uning mazasi qochdi. Endi men eskicha irim-sirimlar bejiz emasligiga ishona boshladim. Uni ota-onasinikiga qo'yib uyga keldim. Hali o'tirishga ulgurmay eshik jiringladi. Ochsam bir erkak turibdi. Singlingni chaqir, dedi bezrayib. Kimsiz? Kimni so'rayapsiz? Dedim jahlim chiqib. Ajrashgan singlingni so'rayapman. Miyamga qon tepgandek bo'ldi. Erkakka nima qildim? Singlimga nima deb baqirdim? O'zim ham bilmayman. O'zimga kelganimda singlim labi-labiga tegmay menga o'shqirardi. O'zingni bosib ol. Ota-onam, men senlar uchun kuyib yondik. Qilib o'tirgan ishingni qara. Eshikkacha so'rab kelgan erkakka nima deyishim kerak edi? Nomusing bormi sening? Jahlimni hamon bosolmasdim. Sharmanda qilding-ku. Men bilan ishing bo'lmasin. Tiliga erk berdi u sensirab. Avval xotiningni tuzatib ol. Keyin aql o'rgatasan. Kerak bo'lsa, seni ham yo'lingda yura olmaydigan qilib qo'yish qo'limdan keladi. Men qotib qoldim. Nahot bu ishlarni o'sha xayolim o'zimda emas. Rafiqam ham ota uyida. Og'ir oyoqligi uchun uyga olib kelgim kelmaydi. Ammo o'zingniki o'zagingni kesadi degandek, men kundan kun adoyi tamom bo'lmoqdaman. Axir men kimning baxti uchun shuncha vaqt yondim? Kimning kelajagini o'ylab 30dan oshib uylandim? Bularni birovga tish yorib ayta olmayman. Hatto ota-onamga ham yuragimda saqlab kelmoqdaman. Ammo aytsam tilimni, aytmasam dilimni kuydiruvchi bu dard oxiri nima bilan tugaydi bilmayman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam deydilarki, kim bashoratchi folbinning huzuriga borib, biror narsa haqida so'rasa, uning 40 kechalik namozi qabul qilinmaydi. Muslim Ahmad rivoyati. Imom Ahmad Abu Hurayradan rivoyat qilgan sahih hadisda esa bunday deyiladi. Kimda kim bashoratchi yoki folbinning oldiga borib, uning gapini tasdiqlasa, Muhammadga nozil qilingan narsalarga kofir bo'libdi. Bu dunyo imtihon dunyosi. Imtihondan yaxshi o'tishning bir yo'li esa hadislardan tushunilganidek folchilarga ishonmaslik,
garchi rost gapirayotgan bo'lsalar-da, aytganlarini yolg'onga chiqarishdir.